Assalomu alaykum hammaga. Simental uz obunachilari. To'rt bosh shved, eng zo'rlaridan. Hammasi bo'zay. Kurachishlari chiqmagan. Qo'yilganiga 20 kundan o'tdi, to'ralasiga ham. Yaqindan. Ko'rinishlari zo'r. Hammasi bo'zay. Narxlariga keladigan bo'lsak, bunisi 29 million so'm kami bor. Hammasini kami bor, kelishiladi. Eng kattasi 32 million so'm. Bunisini ham kami bor. Bunisi ham kelishiladi. Bunisi 23 million so'm. Bunisi 22 million so'm. Hammasi kelishiladi. Hammasini olaman deganlarga ham arzonroq qilib beramiz. Bitta-bitta olaman deganlarga ham kelishilaveradi. Nomerlar aloqaga chiqqani pastda bo'ladi. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.